Agar san manmi gazli qora suvni har kuni ichayotgan bo'lsang, bilib qo'y. Mani taqdirim sani boshingga tushadi. Kuching yetsa bir eshitib ko'r. Ertalab uyg'onishim bilan butun vujudim uvishadi. Ko'z oldim qorong'ilashadi. Kechqurun uyqumni topgunimcha hammani bezovta qilib chiqaman. Ayolim bilan aloqa qilishdan xotirlanib qolganman. Sababi jinsiy quvvatim tushib ketgan. Arzimagan narsaga asabiylashib uydagilarimni ham bezitib yubordim. Biror joyimni kesib olsam, haftalab, kerak bo'lsa oylab bitmaydi. Men sandaka hayotda yashash uchun har kuni ko'ra olaman. 3-4 xil dori ichaman. San meni invalid deb o'ylama. Men shunchaki sahr kasalligini orttirib olganman xolos. Bu ichimlik bo'lsa, shu kasallikni orttirib olish uchun eng katta sabab. Sanchi, nima deysan? Hali ham ichasanmi?